Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugun kirishni cho'zib o'tirmaymiz. Video nomidan bilganingizdek, bugun Dior Production'ga o'z reaksiyamni berib o'taman. Dior Production'ga anchadan beri reaksiya qilganimiz yo'q va bugun sizlar bilan birgalikda Dior Production'ning bir emas, bir nechta treklariga birgalikda reaksiya qilib o'tamiz. Albatta, Uzrep'ning old school replariga reaksiya qilishimni kutganlar juda ham ko'p. Buni his etib turibman do'stlar. Bugun birgalikda mazza qilamiz degan umiddaman. Xullas do'stlar, o'zingiz nima qilishni juda ham yaxshi bilasiz. Men esa har doimgidek kichik introdan keyin sizlarga reaksiya videomizni boshlayman. Do'stlar, bugun birinchi bo'lib Dior Production'ning Yo'l suhbati deb nomlangan trekiga reaksiya qilib o'tamiz. Agar yo'q demasangiz, bu ajoyib bir trek do'stlar, buni men eshitganman va bugun birgalikda yana eshitib o'tamiz do'stlar. Dior Production'dan eshitmagan treklarim ya'ni juda ham oz desam yolg'on bo'ladi. Albatta, juda ham ko'p treklarni balki eshitmagandirman. Buni kommentariyaga yozib ketsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Ya'ni men eshitmagan treklarni. Albatta, siz ham aytsangiz kerak, men qaydan bilaman sen eshitmagan treklarni deyishingiz mumkin. Lekin shunda ham Dior Production'ning yana ham bir eski treklarni yozib ketsangiz, albatta, chotki treklarni, biz zeriktirmaydigan treklar yozib ketsangiz juda ham xursand bo'lardim. Xullas do'stlar, birinchi trekimiz Dior Production'dan Yo'l suhbati deb ataladi. Ketdik, let's go! Bu вообще zo'r trek do'stlar, men ancha yillar davomida eshitganman bu trekni. Hozir ham ora-sirada to'g'ri kelib qolsa eshitaman. Juda ham bir qandaydir bir hayotiy bir trek desam to'g'ri bo'ladi. Ketdik, eshitmaganlarga bir eksklyuziv. Eshitganlar albatta trekni ta'mini bilishadi. Ketdik. Diyordi kirish versi вообще чётки, lekin вообще joyda to'xtatdim, ha bilaman. Ochga tursa jigarlaring ko'zi xassa. Toch chiqdim abgatkadan, tabriklayman bratka. 70 ta oshirmagin, chidra minimalka. Mana market xvoti senga orqadan orto. Manimchi shoshilib o'tdi shu maker o'tkiz boraqo. Biz unga qayalamiz, mosi tegidan o'tamiz. Raqamlar bilan saridigan kapalaklarni ko'ramiz. Orasida bizga tanish bo'lganlar bor ekan, qara, o'qishdan keyin qo'shimchiga qoladiganlar. Anum bilan yoshlikda birga o'sgandi, yo'q bo'lib qoldi. 5 yildan keyin mana kecha ko'rish bo'ldi. Chet elda ishlab o'tdi, hammasi zo'r ekan. Ustidagi kiyim oxirgi marta ko'rganimda ketdi. Mana shu joyni kim qanday tushundi do'stlar? Chet elda ishlabdi, hammasi zo'r ekan. Nu, ustidagi kiyim oxirgi marta ko'rganimdaqa. Ya'ni bu yerda shuni tushundim do'stlar. Tamom o'sha karuchi chetda ishlagan o'rtog'i aytayaptiki, hammasi u yoqda zo'r, u yoq-bu yoq deyapti, lekin ustidagi kiyim hali ham bir xil. Значит, u yoqda ham ishlar yaxshi emas. Men o'sha narsani tushundim. Balki u kiyim o'ma top keladigandandir. Nima bo'lgan taqdirda ham qolib ketmabdi sami guvamni so'g'om. To'g'ri do'stlar, ko'rganingizdek balki u kiyim omad olib kelayotgandir. Ya'ni balki omadda kiyimdir, ya'ni sog' salomat qaytib kelibdi, sami glavni degandek. Onasini oldida yuzlari yorug' bo'ldi, endi yo'q har xil gaplar maqalada. Bittasi o'qishga kira olmaganini tushida ko'ribdi, короче, asli budjetga kirib ketibdi maloch. Keyingi tushida damasi yotib olib haydabdi, endi mashinali bo'lib qolaman deb o'ylabdi. Ana unadasi bo'lsa avtobuslarda tiqilib, o'g'lim siqilmasin deb qarzga botib ketibdi. O'qishga kira olmaganiga mashina olib beribdi. Yaxshi haydashni bilmasdi o'g'li, budjetga kirgan studentni yo'ldan oldi. Urganda ham primoy skori bo'lmish damasiga. Odam palakat toyosi daligini bilmas ekan. Endi student komada birinchi marta, shu makiradasi bo'lsa infarkt bilan qo'shni palata. Вообще, chetki tushuntirib qo'yadi Dior Production bor-u hammaroq treklarda va bunaqa treklarda qandaydir Dior как сказка, ya'ni bir ertakdek qandaydir tushuntirib beradi, tushunyapsizlar? Masalan,
u bog'dan bu bog'dan kelib aytmaydi da, masalan, o'shingildan bu'shingildan qilib aytmaydi. Как сказка qilib, как положенный rep tushunmaydigan odamni ham qandaydir ichiga bog'lab qo'yadi-da. Masalan, ertak qilib aytib berganda, "Voy bila, ha, shunaqa ekan, ha, bunaqa bo'pti, voy bila" deb eshitib o'tiraverasan. O'ziga bog'lab qo'yadi-da trek. Sanda zo'r bo'lsa dushman chaqlar kapchona ona. Bozordan nevarasiga olar o'yinchona baxt. Qo'chqa to'lsa jigarlaring ko'zi hasad. Yo'g'ulish o'rniga avjiga chiqyotki hozir. Qayron bu man u qiz boshqasi bilan turganiga qo'shnim pushaymon bo'ldi uzun olganidan. Da ajrashdi prikin nima uchun degan supurga mas pilisos kerak ekan. Kirsin u mazkur mashina ekan. Ana senga to'lim muborak bo'lsin. Endi adilni yashasam farzand sobob tug'ilsin. Amanda hammasi zo'r chetob qaraganda. Hayotdan davolima ya живу нормально. Mashina yo'q zato bor yo. Biznes yo'q zato qorin to'q. Ish bor oylik bor ko'p kerak emas bor yetadi. Soliqdan qarzingiz bor deb hali taqilaman. Uylanisham yaqinlashyapti kundan kunga. Uchrashuvga chiqdim tezlashib qolardi to'yla. Kafeda ko'rishdim qattadir ko'rganman deb hazillashdim. И пошло поехало сомнения. Yo'g'e bo'g'e не может быть. Uydan chiqmayman uydagi ishlarni qilib deb. Короче unga telefon bo'lib qoldi. Sevgi muhabbat emasida ringtoni. O'rnidan turib gapirib tashadi. Uzr tipa tam menga yoqmadiz. Kafen oldida to'xtadi qanaqadir matiz. O'tirdi ketdi nima sababdan bilmadim. Atak yaxshi qiz o'xshaganda xo'p mayli походу man yoqman madisa mana bir soatdan keyin klinikada ko'rishib oldik u yana man zubnoyga u yuziga o'chirib top turgan ekan походу anomatizligi budishi paxan ekan ana senga hayotda xato qilsang sen siqilma hayot to'xtamadi o'zgartirish o'z qo'lingda shunaqa gaplar o'rto yaxshi yomoni bor muzikani o'chir svetofor yo'g'im ozod hayot sanda zo'r bo'lsa dushman charxlar kapchona ona bozordan nevarasiga olar o'yinchona baxt qo'chqa to'lsa jigarlaring ko'zi hassa yo'g'ulish o'rniga avjiga chiqyotki hozir udar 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 trek просто так удар блять бакы qayqovrasanda bunaqa treklarni eshitgan vaqti Diyordan yana bitta trek eshitamiz Bio Bio degan trekini eshitib ko'ramiz do'stlar bu ham sizlarga yoqadi bu ham bir hayotiy trek hozir eshitmaganlar uchun Bio'ni eshitamiz eshitganlar albatta bu trekni biladi Bio 1 Bio 2 ham bor ekan eng qizig'i ikkisini eshitganmanmi bilmadim lekin birni eshitganman ketdik let's go Lekin azgina siqiltirib qo'yadigan trek bo'ldi. Qalamda sergiliydi, hamma bir-birin taniydi Kim chekadi, kim chekmaydi, qiziqmaydi, qiziqmaydi Bola sportga qiziqadi, sportivni interes Есть любители, а так чемпионы тоже есть Курси будет там, братуха, если чё, курса низ Вот боксёр, кикбоксёр, вот борец, вот сам весь С хардом за справедливость, хардом O'zi ruscha repga qiziqmayman do'stlar, qandaydir menga yoqmaydi ru repda, lekin mana bu Dior Production'da o'sha vaqtlar ruscha aralashtirib aytardi treklarni. Qandaydir kallamda qolib ketgan. Hozir masalan ruscha aralashtirib aytsa menga yoqmaydi, lekin o'sha eski qandaydir kallada qolib ketgan, ya'ni yoshlikda olingan bilim tosh ko'ilgan naqishdir degandek, yoshlikda eshitganmiz kallada qolib ketgan gapni. Yoqadi. Дом поддержки бор Любой берген соволинги по-любому джо бор Близки рядом бугяна кички под шевролетта Но мы гео джуой надо нас течет и в сигареты Каждый двигается хвоты келе джигену ля Пороги шкур хвоты смело хада мента ща Все ништяк атак братка бумагяна буб кетады Ховоты ромач гярам харамады хала хара Куши кутарып кетамыз халолы да нейджигар Бырги кушин кювор амыз она джонла не хачгар Тулхаламыз албатта худо берсен фарзатта
qatti qilib ko'taramiz, borimiz aniq beramiz. Davay brat, to'xtamaylu, o'qituvchiga qaramaylu, orqasidan yetib olaylu, yetib olib survoraylu. Oqibating yo'q bo'lmasin bo'rilar o'rmonida, g'ururing sanin so'masin daraxt kabi sahroda. Quyoshi mo'jallab oyga chiqaylu bratan, sher bo'lib chiqqan yo'lingdan quyon bo'lsin izingdan. Agarda bo'lganida million money, ya bi kupil bi mami vilu na Miami. Va do'stlar, bu trek fit Kappa bilan, Kappa Perival degan reper bo'lardi, Diyor'da bandasidan, ya'ni o'rtoqlari edi, birgalashib trek chiqarardi va bu fit Kappa bilan birgalikda aytilgan trek. Будет пахать любой пацан с наших улиц. Борьбе шкур клэп, олдинге интерлады. Куч куват, етарли, ховат, роме нормально. Артун джой да брат, келеджи ди план лазур. Куваншки тулар албат, мифрбон он айзор. Омыге кулюк полоса, ойнадан куры бузину. Бешки тим знак саврину, унда ксипы кузина. Ахамед бергандерсан, нож шкурлы сафуда маслигины. Букамтарли гино, кубата ты победитель. Он винер браза, чок мейда фундамент. Все зависит от себя, построй. Ishli ti zami agarda bo'lganida millioni afshida yashirdi yaxshila sevgan shahrimda avvalam bor albat niyatlab zasida unda onam umuman boshqa yig'lamasdilar agarda bo'lganida millioni mani ya bi kupil bi mami vilu na Miami quvonchga to'lsin onam bu mani shiorim onang zo'ri bu dunyoda mani borim agarda bo'lganida millioni mani ya bi kupil bi mami vilu na Miami quvonchga to'lsin onam bu mani shiorim onang zo'ri bu dunyoda mani borim agarda bo'lganida millioni mani ya bi kupil bi mami vilu na Miami quvonchga to'lsin onam bu mani shiorim onang zo'ri bu dunyoda mani borim agarda bo'lganida millioni mani ya bi kupil bi mami vilu na Miami quvonchga to'lsin onam bu mani shiorim onang zo'ri bu dunyoda mani borim agarda bo'lganida millioni mani ya bi kupil bi mami vilu na Miami quvonchga to'lsin onam bu mani shiorim onang zo'ri bu dunyoda mani borim. Bu trek ham chotki da bolalar, mazza qildik va keyingi trekimiz esa Bio 2ni eshitib ko'ramizmi do'stlar? Bio 2ni eshitib ko'raylikmi? Yo, Bio'ni eshitdik endi. Ikkisini boshqa safar eshitamiz. Bu safar qaysi trekni eshitsak ekan? Diyordan Xat degan trekni eshitamiz do'stlar. Bu ham dahshat trek, lekin do'stlar, dahshat trek. Xat eshitmaganlar bo'lsa bitta eshitib ko'rsin da, вообще mazza qilasizlar, lekin bor. Albatta bu trek do'stlar, qandaydir biroz ko'cha stil va qamoqda, ya'ni aytayotgan odam qamoqdagi dardlarini tashqaridagilarga aytayotgandek bir trek do'stlar. Qisqa eshitsangiz вообще kayf qilib olasiz. Assalomu alaykum do'stim, nima gap? Kalla qo'shib ko'rishardim, lekin afsus, tur devor ichidan ko'rishmaymiz yuzma-yuz. Pullarim o'tmoqda, ramalab o'dimni bermasan, tinch yuraman men yashab. Ozodligi hali bor, muddatim uzoq. Mana hamma ketvor, bratvaga salom o'rtoq. Ular tinch bo'lib yurgan, bo'lsa yaxshi. Uylanganlar bor ekan, erishdim. Va bu bit do'stlar, qaysidir rus reperini bitida, adashmasam o'sha vaqtlar bilardim-ku, hozir esimda yo'q. O'sha vaqtlari ham biz ham tekshirardik bu bit o'ziniki ekan yo kimniki ekan deb. Xuddi hozirgi uzrib kuzatuvchilar masalan tekshiradi-yu, bu haqiqatdan o'zini bitimi ekan yo birovdan chopdimi ekan deb. O'sha vaqtlari ham biz ham tekshirardik do'stlar, yoshligimizda, ya'ni 2000 bu trek qachon chiqqan? 2012mi, 2011mi, bilmayman, 2010mi? Esimda yo'q. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biz ham eshitardik, qiziqardik va bu bit o'ziniki emas bilmaganlar uchun. Ulardan xursandman, hammalarga rahmat, oilamdan xabar olib turganingiz uchun.
на вас рад, больше не унутма. Отвечаю я, братуха, как всегда. Сана адресин я, я орынды уш мухар. Мана хуатыр умелем, мана хама сын ищне. Сафа отрит сақым аген, оғайны. Сафа отрит сақым аген, оғайны. Сафа отрит сақым аген, оғайны. Мана хама сын ищне, кенчурма, брат. Сафа отрит сақым аген, оғайны. Сафа отрит сақым аген, оғайны. Блэд, трекка нема болды нахуй, блэд, эй. Бля, трек кем юкляем мой, бля, чипкой пте, бля, ты. Узур болдар, сука, ну вартум, да лейким, бля, трек юкляш тем, что на хату була, да ми. У нас джой ю, да, чинки, а вот послаб холда, бля. Мухат, манна хуатыр умеле, манна хама сын ищне. Саха отрит сықым аген, оғайны. Саха отрит сықым аген, оғайны. Саха отрит сықым аген, оғайны. Манна хама сын ищне, актин жирума. Саха отрит сықым аген, оғайны. Саха отрит сықым аген, оғайны. Саха отрит сықым аген, оғайны. Манна хама сын ищне, актин жирума. Ona jona sog'indim, mana yana kichkinani maydalab, yana sanga Ratnoy jigar borligiga shukur Yana bir bora yozdim, bin bora uzun Sen to'g'ri uchun, mana iltimos Man yozgan xatimga sana javob yo'q Bratka, bratuha, sanga gap yo'q Sen mushuk erkak bo'lib yurgan shundo Atak hammasin ishtak, bema during Skoro uji ozodli, все в ажуре Юорган асымларина, курдым Узымы махалламы, ма, соғындым Атак рахмат, лекунытма Мана возврат болады, албатты Сана адресинге юорды уш мухат Мана хуатыр умеле, мана хамасын ищтек Саха отрит сықым аген, оғайны Саха отрит сықым аген, оғайны Саха отрит сықым аген, оғайны Блядь, малон расым, блядь, нихуя себе, блядь Нәлі қадарлар ғамында қойын Қамасын іште әктен жүрімі Саха отрит сықым аген, оғайны Саха отрит сықым аген, оғайны Саха отрит сықым аген, оғайны Манда қамасын іште әктен жүрімі Back in the day, we was young Memories of high speed Back in the day, we was young Back Back in the day, we was young Memories of high speed Back in the day, we was young Xullas do'stlar, eshitdik. Keyingi trekimiz esa Dior Production'dan Sport deb nomlangan trek. Buni ham eshitganmisiz, yo'qmi bilmadim. Bu ham ajoyib trek va Kappa Perival bilan fit do'stlar. Ketdik. Let's go. Orqada bile qora beat bile vobshe bile. Chorni rep da bile. Kappa Perival. Kachay slushu, braz. Rap. Chyo, davay. Ну, давай. По району гоняет круз. Лишний килограмм и сбрус. Пока кто-то курит папирос. Он делает кросс. Вась, бош ты капюшон, ой, ода, Adidas Легкая пробежка, 5 километров в час Настроили бодрый, в спортивной форме Пацан делает круги у себя на районе Пока кто-то за гаражом с понтом чёпт рот Атак холда, баклажка, черселя, пьём водку Молодежь, гудёшь, ПХ, поколение А он делает рывок, ускорение Приседания, отжимания и на турник Кеты дам подход для плана, бруси, брик Пусть и не боксер, пусть и не призер Зато биты дубль до ухлета дыгян актер Релевный такой плотный пацанчик Прикид ОСГЕ, расчадок, красавчик Кечки пает прогулка, сходняк, бог турген круг Танчик вот то вот Эй, чё, хузлеге, мускуля, блям, показуха Да, показуха А чё, ёх, мяптам и братуха Слышь, манья хара, шохы на тирама Если мы за туру кемасем, братик Манги от миды, бубонка, химикат А так брыки хватка болярды Но кот армиды замок А так желание бусы залгю там с Кинг-Конг А так желание бусы залгю там с Кинг-Конг Залгю там с Кинг-Конг
залге өтәмиз. King Kong. Это спорт, база. Зал это база. Без химиката масса забирает кассу. Это спорт, база. Зал это база. Без химиката масса забирает кассу. Woo! Капаны вирс келяпты, достар. Бу капан вирс ям ажайып, менге яқады. Калланы туа біле вообще зорды қарап. Калланы топты, Васяга йоқты. Деланы йоқты, Вася зақты йоқты. Йомон бупты, буп турарген ашипкалы. Хайотны шикалы, Хайотны шикалы. Ishlash kerakan kalla javob beradiganlar kimlar ulatam ichkarida telefon xizmatdan tashqarida agar og'ir bo'lsa selfie bo'lardi smile selfie agar bo'lsa bombosh birka kalbosh это спорт база зал это база. Без химиката масса забирает кассу. Это спорт, база. Зал это база. Без химиката масса забирает кассу. Sorry, delegim, millet. Трек зор ақатта. Менге оқады, достар. Менге оқады. Яштығымды ешкемен. Кәйф қаламан бұ треклерді. Ва, достар, кейінгі трекеміз есе Dior Production-дан август деп аталады, достар. Август. Ешкенлі бағам ем, білмәдім. Бұ ем, как севгі темасы да, вообще, чөткі трек, достар. Разы біргәлікте ештеміз кеттік. Let's go. Строй көтарады апрель шурады август. Үч ил давамыда өзгермеген бұл статус. Енді нема қыламыз сауал берер кәмені. Барыге көнамыз жауап олар ойнақсыды. Үшіраштырды бақор айрады яз. Еш өмейді көз болышы мүмкін емес бұл бары туш. Ұйқысыз өткізады қыр бір тұнланы. Оқыры тағдырге тән береді соғы құшвасылы. Неге тағдыр үшіраштырды емені саны. Бұқысты ғулан антивирусы қаны. Неге севдірді инсан емені маны. Неге ұнып толмас мәнді бұл көзланы. Қачан қочып кетесен қайолымдан. Қачан высолинью болады көзімдан. Қачан үре өчірады саны ісмені. Қачан қадымларым саны изламеді. Қаны үші бақ, қаны үші орзу ният. Ақыр бейба қойды көбі мұхабат. Неге қолды нақ, неге сотылды нақ. Бір теге қымат болды оқыр оқыбат. Қолзалым, сонды зевге қысылары. Ман севар едім сан, лек севге мүй оқыдыры. Залым, вообще зор трек лекен. С тобой пообщаемся. Саны юрегина кордон беген ана соясын. Козларина малым болды навсин эквалайзер. Авджиги чыққан бу орзу хавас фантазиялы. Япио молодца за пару минуты. Унолка сидена сиды маны унутты. Да круто ништяк ана хайот на крючке. Спонтан пули гуч мастан сам пули гуч бед. Расправь крылья превратись в ангелочка. Рольга хрешпет якобы ты одиночка. На все готово она там стопудово. Под вечер хорошо, а вот под утро уже стрёмно. Виски, миски, акцент по-английски. Атмосфера севги мухабат. Виски, миски, акцент по-английски. По-индийски. Развели, завели, использовали и бросили. А так сам нам уна кутмагендом торосы. Так вот, бугуна мошля пенда озгараш. Озгарада хайот, озгарада статус, слышь. Настрой котарада август и до августа. Хамище болада бахора и красавица. Эй, хозалам, сонны севге хыслары. Ман севар едем сары.
sonda sevgi hislari. Man sevar edim sen, lek sevgimi yo'q qadri. Balki sen mendan ketarsan, olasardan ham yiroq. Bir kun kelib mani eslarsan, menga esa farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Masaqa beshik do'stlar, bugungi videomiz shu yergacha edi. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman, lekin men haqiqatdan mazza qildim. Diyordan bilmayman, bir nechta treklar eshitdik, sanamadim to'g'riroq do'stlar. Agar sanagan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib ketsangiz, juda ham xursand bo'lardim. Men bugun umuman treklar sanamadim, odatda sanab borardim. Va menga bu video juda ham yoqdi. Ya'ni shaxsan o'zimga bu reaksiya videosi juda ham yoqdi, chunki eski damlarga qaytdim desam to'g'riroq bo'ladi do'stlar. Dior Productionda eshitmaganimizga ancha bo'ldi va bu treklarni men eshitmaganimga vobshe ancha bo'lib ketgan do'stlar. Va bugun sizning soyangizda bu treklarni birgalikda eshitib o'tdik. Do'stlar, sizga video yoqdi degan umiddaman. Agar video yoqqan bo'lsa, o'zingiz nima qilishni juda ham yaxshi bilasiz. O'zingizni ehtiyot qiling kayfiyatingizdan. Va do'stlar, shuni ham eslatib o'tay, keyingi reaksiya videomizga mana shu videoni kommentariyasiga Dior Productionning yana eski treklarini, farqi yo'q, eski yangi yozib keting, yangi treklarga zotan reaksiya qildik. Dior Productionning yana mana shunaqa cho'tki treklarini kommentariyaga yozib ketsangiz va eng ko'p layk yig'gan kommentariyadagi treklarga birgalikda reaksiya qilib o'tamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, kayfiyatingizni aslo va aslo tushirmang. Yana yangi videolarda ko'rishguncha, xayr. Thank you.